Dehqon xo'jaliklarini yuritish, mavjud yerlardan yuqori hosil va daromad olishda zamonaviy texnologiya hamda tajribalarni keng qo'llash. Mutaxassislarning fikricha, unumdor yer resurslari har qanday davlat rivojida muhim omillardan biri hisoblanadi. Bugun dunyodagi oziq-ovqat xavfsizligi bilan bog'liq mavjud vaziyat aynan qishloq xo'jaligi yetishtiriladigan yerlardan oqilona foydalanishning dolzarblik darajasini yanada oshirmoqda. Shu bois yurtimizdagi islohotlarning yangi davrida bu masalaga ham alohida e'tibor qaratilgan. Hamkasbim Toshkent viloyatida tomorqa yerlardan foydalanish misolida mavzuni atroflicha tahlil qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, birgina o'tgan 2017-yilning o'zida respublikamiz bo'yicha 1,2 ming gektar maydonda limonariylar barpo etilgan. 32 ming xonadonga 3,2 million dona tovuq tarqatilib, shuning hisobiga 2,3 million dona tuxum yetishtirishga erishilgan. Joriy yilning mart oyida qabul qilingan Vazirlar Mahkamasining qarori esa ushbu imkoniyatlarni yanada kengaytirish natijasida tomorqa yer uchastkalaridan samarali foydalanish, aholi bandligini ta'minlash, olinadigan daromadlarni yanada oshirishni ko'zda tutadi. Jumladan Toshkent viloyatining Toshkent tumani Beshterak mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilayotgan 557 ta xonadonning qariyb barchasi shaxsiy tomorqasidan yaxshigina daromad olish maqsadida mehnat bilan band. Yer bilan tillasha oladigan dehqonlar imkon qadar bir qarish ham maydonni e'tibordan chetda qoldirishmayapti. Hovlisida tashkil qilgan issiqxonasidan turmush darajasini farovon qilishga intilayotgan Ahmadjonovlar oilasi ham shular jumlasidan. 200 atrofida issiqxonamiz bor. Shu yerda ko'cha yetishtiramiz. Ko'cha ham sotamiz, ham o'zimiz ekamiz shu atrofida. Mana ikki qo'yimiz mana 75-90 kunda pishadi. Alloh xolasa, daladan ko'ra bir oycha oldin pishadi. Narxni olsa ham yaxshi, daromadli ham yaxshi. Daromaddan uy joy sovamiz, uchastka, uy joy, to'y qilamiz, mashina olamiz. Endi e'tiboringizni olingan sof foydaning iqtisodiy tahliliga qaratsak, ushbu 2 sotix maydonda pomidor yetishtirish uchun 1 kilogram atrofida urug' kerak bo'ladi. Uning har bir kilosining narxi 600 ming so'mdan. Bundan tashqari mazkur issiqxona uchun 2 million so'mlik plyonka ketadi. Yaxshi chirigan unumdor go'ngning narxi 100 ming so'm atrofida. Demak, jami xarajatlar 2 million 700 ming so'mni tashkil qilar ekan. Mana shu 2 sotix maydondan o'rtacha 80 ming dona ko'chat chiqadi. Bugungi kunda ushbu ko'chatlarning ulgurji narxi 100 so'mdan bo'lganda ham qilinadigan foyda 8 million so'mdan tashkil etar ekan. Endi ushbu summadan qilingan 2 million 700 ming so'mlik xarajatlarni chiqarib tashlaganimizda, o'z hovlisidagi 2 sotix yer maydonidan oladigan sof foydasi 5 million 300 ming so'mni tashkil etar ekan. Agar pomidor yetishtirmoqchi bo'lsangiz, ushbu maydonga 500 tup ko'chat ketadi. Uning har bir donasi 1000 so'mdan. O'g'it va iplar uchun jami 140 ming so'm sarflanadi. Olinadigan hosil esa 2 tonnani tashkil qiladi. Bahorda uning ulgurji narxining 1 kilogrammi 5 ming so'mdan bo'lganida qilinadigan daromad 10 million so'm bo'lar ekan. Shundan qilingan 5 million 140 ming so'm xarajatni chiqarib tashlasak, sof foyda 4 million 860 ming so'mni tashkil qiladi. Demak, ko'chat hamda pomidor sotishdan keladigan sof foyda 10 million 160 ming so'm. O'zining hovlisida 2 sotix issiqxonada Toshkent navli limon yetishtirib, yaxshigina daromad qilayotgan, shuning orqasidan turmush farovonligini ta'minlayotgan Madrahimovlar oilasi ham shular jumlasidan. Ma'lumki, 2 sotix maydonga 36 tup limon ko'chati ekiladi. Ulardan bir yilda bir marta hosil olinadi. Ushbu ko'chatlarni 3 yilligini bahorda o'tkazsangiz, sentyabr, oktyabr oylariga kelib, shu yilning o'zida nishona sifatida 5-6 kilogrammgacha meva beradi. Barcha xarajatlarni chiqarib tashlagandan keyin, shuning o'zidan ularni xarid qilish uchun sarflagan mablag'ingiz ham qaytib keladi. Mana shu limon daraxtining har bir tupi Madrahimovlar oilasinikidek bo'lib, 8 yoshga yetganida 120-150 kilogacha hosilga kiradi. O'tgan yilning kuz mavsumida ayni pishiqchilik paytida 1 kilogram limonning ulgurji narxi 10 ming so'm atrofida edi. Demak, 2 sotix maydonga ekilgan 36 tup daraxtdan kamida 4320 kilogram hosil olinadi. Uning har bir kilosini issiqxonaning o'zidan ulgurji narxda sotganingizda keladigan jami mablag' 43 million 200 ming so'mni tashkil qilar ekan. Endi ushbu maydonda dehqonchilik qilish uchun ketadigan xarajatlar xususida 2 sotix yerda issiqxona qurish, uning ustini polietilen material bilan yopish, 3 yoshga to'lgan ko'chat xarid qilish, mineral va mahalliy o'g'itlar bilan oziqlantirish, boshqa turli ishlovlar berish uchun jami 10 million so'm atrofida mablag' sarflanadi. Demak, ushbu xarajatlarni chiqarib tashlagandan keyin bir yilda 2 sotix yerdan qoladigan sof foyda 32 million so'mdan ortiqni tashkil qilar ekan. Bu albatta asosiy ishingizdan tashqari bo'sh vaqtingizda oilangiz byudjetini mustahkamlash uchun qiladigan qo'shimcha daromad.
ishining ko'zini bilgan kishi uchun limonchilikning yana bir serdaromad jihati bor. Ana shu 2 sotix yerda parvarishlanayotgan limon daraxtiga shakl berish jarayonida kesiladigan ortiqcha shoxlarni tashlab yubormasdan, ulardan qalamcha tayyorlab, yana 1 sotix maydonga eksangiz, 12 ming dona ko'chat olasiz. Ushbu qalamchalar kelgusi yilning oktyabr oyida 1 yoshga kirganida, ularning 1 donasini narxi o'rta hisobda 10 ming so'm atrofida bo'ladi. Shuning o'zidan qiladigan qo'shimcha daromadingiz, demak, 120 million so'mni tashkil qiladi. Mahallamda 557 ta xonadon bor. 557 ta xonadonning hozir 90% dan ortiqlari orqa tomorqalardan shunaqa unumli foydalanadi. Ularda 90 bosti ekinlar bormi? Mana hozirda nima deydi? Pomidorlar pishyapti, bodringlarimiz pishyapti. Mana limonlardan shunaqa yaxshi hosil olishdi bu Madrahim Pla xonadonida turib biz bo'lsa hozir juda ham chiroyli limonni bu yil yaxshi xonadonlar olishdi. Shuning hisobiga yaxshi to'ylar qilyapti biz. Mana o'tgan yilning o'zida 40 dan oshiq xonadonlarimiz uylarini buzib yana boshqa talab solishdi. Bu to'qligimizdan nishona deb bilaman. Bo'ladigan ishning boshini tutib, o'zining yer maydonida samarali foydalanib, asosiy ishidan tashqari bo'sh vaqtlarida qilgan qo'shimcha daromadi hisobiga oilasi obodligi, turmush farovonligi yo'lida mehnat qilayotgan, elimiz dasturxoni to'kinligiga baholi qudrat hissasini qo'shib kelayotgan qishloq aholisining bugungi kundagi turmush tarzi ana shunday.